joningdan. Ha o'g'lim, buni ovozi ertalabdan odamni uyg'otib yubordi-ku. Nima harakat? Sizga ana yetgan mashinamni chaqirishni ko'rgani ketyapman. Agar ma'qul kelib qolsa pulini berib, nomga o'tkazib kelaman. Bizani ham uyda mashina bo'lar ekanda. Qani ilohim o'g'lim. Topgan tutganingga baraka bersin, ishingni rivoj bersin. Allohu akbar. Pasportni olib ketib kel. Voy, qarachilik xursini. Oyog'im yana tomir tortishib bor. O'g'lim ham yoshi ancha katta bo'lib qolgan. Ha, deb uqalab qo'ygan deyishga odam xijolat. Mayli o'tib ketara. Adajon, menga yangi krossovka olib bering. O'g'limga krossovkani eng zo'ridan bering. Ada, menga velosiped olib bering. Velosipedni eng zo'ridan bering. Zo'ri shu bo'lsa, baraka aka. Ha, ota. Zerikmay o'tiribsizmi? Nima qilding? Oldingmi mashinani? Mashinani zo'ridan oldim. Zo'ridan. Hozir olib kelaman otam. Bo'ladi mashina aka. Kelavering aka. Ishdingmi bolam? Ha, tinchlik, bering. Qo'ying, chochib. Keling. Ha, ota, men o'zim. Keling. Namga o'tiringchi? O'tiring, ha? Ishdingmi bolam? Ha, tinchlik, oyog'ingizni bering. Sen odam mazza qilyapti, boshqacha-yu, ha? Ha? Hey! Boshqacha-yu. Ozgina yoshim katta bo'lib, o'zim bilan o'zim ko'chada yurib, siz holingizda xabar ololmayapman. Onamlardan keyin ham ancha qiynalib qoldingiz. O'shanga sizga mana shu dastyoni elegant massajdan oldim. 200 xilda shu assortimentligi bor ekan. Yoshlikda o'zingiz aytadingiz, bolamga eng zo'rini bering dedim. O'shaning uchun sizga ham mana shu dastyoni eng zo'rini oldim, otam. Faqat o'g'lingizni kechiring, otam. Alloh qo'y o'g'lingizni. Qani ilohim bolam, sen meni siylading, Alloh seni siylasin. Sen otangni xursand qilding, Alloh seni xursand qilsin. Allohu akbar. Ye, Shahobiddin, Ha, Umid aka. bir minutga qaravering. Umid aka, charchamayapsizmi? Nima xizmat aka? Men mashinani masalasini siz bilan gaplashuvdik, esingizdan? Esimda aka. Bu yengillik bo'lib qoldimi deyman? Men mashinani pulti. Bolalarimni maktabga, bog'chaga endi o'zi olib kelib yurasiz. Qo'shini bu yoqqa qanaqa kelishamiz? Bolalarimni mana shu mashinada 1 yil maktab, bog'chaga olib kelib yuring. Mana shu mashina sizga. Nima deysiz shunga? Hop, qo'shini. Kelishdik. Menimcha, g'oyibadan yetkazgani shu bo'lsa kerak. Bu hayotda bekordan bekorga yetishmas ekanda, otani duosi o'q bo'ladi.